Ulug'bek, mana shu qaruvchi suvim borku. Hali 30% suv chiqqan yo chiqmagan, mana bu urib ketgan joy. Bu 4-nchi savxoz hozir men gidete 15 km uzoqligidan qanov qilyapman. Masalan, mana muzlatibdi degan joying. Suv mana shu yerda urgan, lekin hech qayer muzlata olmadi. Devorning uzunligi, urib ketgan uzunligi 500 metr, 600 metrlar bo'l taxminan. Hali mana shuncha suv turibdi. 70%. Hech qancha suv chiqqan yo'q. Mana men hozir mana uje suvni senga hozir dalshi suv ombordan chiqib, yana kelayotgan joyini mana videoga olib jo'nataman. Mana suvni oxir, mana suv ombordan chiqib uje toshib, mana bu suv ombor bo'lsa, uje mana o'sha mana qarab, men suvni boshi mana bu yoqqa kelyapti. Mana hozir 25 km'dan o'zi mana urib ketgan joy. Mana shu yoqdan shunday aylanib 9-inchi savxozni bosib, uje mana bizni qishloqqa gidete 1-2 km'lik qoldi kelishiga. Uje bosim dimlandida, endi suv dimlanib Guliston tarafga qarab ketyapti hozir. Abdalla mana shunaqasiga qarab uka. Choralaringni ko'r uka. Bo'pti uka.